Yong'inni o'chirgandan ko'ra uning oldini olish maqsadga muvofiqdir. Bu borada targ'ibot, tashviqot va tushuntirish ishlari samara beradi. Chunki har birimiz doimo ogoh bo'lsak va elektr jihozlaridan ehtiyotkorona foydalansak, tilsiz yong'in kelib chiqishiga vaziyat yaratmaymiz. Olmaliq kon metallurgiya kombinatida mazkur yo'nalishga alohida e'tibor qaratilgan. Soha mas'ullari kombinat tarkibidagi har bir korxona va bo'linmalarda profilaktik tadbirlarni muntazam ravishda o'tkazib kelishadi. Ularning navbatdagisi moddiy texnika ta'minoti boshqarmasi, ombor xo'jaligi xizmati ishchi xodimlari ishtirokida tashkil etildi. Tadbirning nazariy qismida kombinatning fuqaro muhofazasi atrodi hamda yong'in xavfsizligini ta'minlashni tashkil etish bo'limi mas'ullari yong'inlarning kelib chiqish sabablari va uni bartaraf etishdagi xatti-harakatlar, xavfsizlik choralari, maishiy texnikalardan foydalanish tartibi, yangi qurilayotgan va ta'mirdan chiqarilayotgan obyektlardagi kamchiliklar hamda dolzarb 30 kunlikning mazmun mohiyati haqida so'z yuritishdi. Hammamiz joyimizda e'tiborli bo'lishimiz kerak. Sef boshliqlari, masterlar, ombor mudirlari, xodimlar, elektrik, energetiklar hammasi o'zining ishiga mas'uliyat bilan yondashishi kerak. Ko'rgazmali seminarda o't o'chirish vositalari va texnikalari ham namoyish etilib, ularning ishlash tartibi xususiyatlari tushuntirildi. Shuningdek, boshqarmaning mehnatkashlari bu kabi vaziyatlarda to'g'ri harakat qilishlari, jabrlanganlarni qutqarish, birlamchi yordam ko'rsatish hamda yong'inni bartaraf etish borasida bilim va ko'nikmalarini oshirish hamda yangilash maqsadida bir qator mashqlarni bajarishdi. Shundan so'ng shartli ravishda kichik yong'in tashkil qilinib, uni birlamchi o't o'chirish vositasi yordamida o'chirish tartibi ko'rsatib berildi. Yoz mavsumida kichik alanga olovga aylanib, katta talofat yetkazishi mumkin. Shunday ekan, yong'in xavfsizligi qoidalariga qat'iy rioya qiling. Noxush hodisalarning kelib chiqmasligi uchun vaziyatni to'g'ri tushunib, ehtiyotkorlik choralarini kuchaytirishingizni so'rab qolamiz.